Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Sizlar bilan Azizbek Olimjonov. Bugun moyka biznesini ko'rsatib berishga, yoritib berishga qancha pul tikib, qancha daromad qilsa bo'ladi, ashularni tushuntirib berishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Bo'lmasam videolarimizni boshladik. Hozir bitta mutaxassis akamiz borlar, shu kishim narx-navolarni, mana u apparatlar necha pul narx, necha pul turadi, hammasini o'zlari chiroyli qilib tushuntirib beradilar. Moyka ochish uchun birinchi o'rinda karcher kerak. Karcher bu Turkiyaniki deyaptilar, adashmayotgan bo'lsalar. Turkiyaniki ekan, puli 750 dollar. 750 dollar, davlenasi 200 davlena bo'lar ekan. Plus minuslari o'sha 200 davlena. Keyin buni doimiy 24 soat ishlatib bo'lmas ekan chataq tomoni. Dam oldirib ishlatish kerak ekan. Endi hozir yana bitta karcherimiz bor, nartomonda turibdi. Hozir uni ham ko'rsataman. Uni umuman to'xtatmasdan ishlatib bo'lar ekan. Xo'p, moykaga karcher kerak birinchi o'rinda. Keyin pena bochka kerak, pena bochka 170 dollar desa. Hozir uni yaqinroq ko'rsataman. Bu yerda